Assalomu alaykum Qarashvaq sher yigitlari, Qarashvaq podpischiklari. Sizlarga yangiliklarimizni bir bo'lishmoqchi bo'ldik. Biz mana Rossiyaga kirdik. Mana passajirlar. Qanday kirding Abdurashid? Zo'r kirdik, zo'r. Beocharat. Mana orqada yigitlar ham. Hammasi zakon nag'aylar, qo'rqmay bosa beringlar, bir ham vahima yo'q. Qancha vaqtda o'tdik chegaradan? Chegaradan juda tez o'tdik. 3 soatda o'tib ketdik. Короче, вообще 6 soat, 7 soatda biz Sagarchin granitsasidan o'tib ketdik yigitlar. Bemalol Tojikistondan Rossiyaga kelayotgan yigitlar bo'lsa, shu Sagarchinga hayday beringizlar. Qo'rqmay. Ozroq savol javob qiladi, telefonda tekshiradi, bunday bir strashni nimasi ham yo'q. Osharat ham kam ekan. Biz kecha soat 12-1larda kelganimizda oldimizda 5 ta, 4 ta mashina bor edi. 7 ta bilan kirgizib jardi bizni, keyin soat 4-5 ta bir 2 soat, 3 soatda pasportlar yig'ishtirib ketdi, savol javob qildi, pasportlarni qaytarib berdi. Biz mana Orenburgga qarab ketyapmiz, endi Moskva tarafga qarab. Mana mashinamiz Lexus RX GB, ha? Zakonni ketyapmiz yigitlar. Rossiya o'zi mana shunday issiq, 15 gradus issiq bo'lib yotibdi. Bemalol kelaveringizlar yigitlar. Xo'sh, yana ikkita passajirimiz qaytdi bo'lak mashinadan. Ularning dalnisi, eski dalnisi joyi bo'lgan, pasport almashtirgan ekan. Sho'l chiqib qoldi. Ikkovini qaytarib joydi orqaga. Shu yani ham aytib qo'yaylik. Agar pasportlaringizning suragi tugagan, parshiviy pechati bo'lsa, yangi pasport olgan bo'lsalaringiz, shuning eski dalningizni ham kserokopiya qilib qo'yingizlar. Bu yerda kelayotganda bu yerda so'raydi. Eski dalning qoni deydi. Kserokopiyasini ko'rsatasizlar eski pasportlaringizni. O'tkazib beradi keyin. Jaňa ikki odam qaytgani, u avval ham kirgan ekan Rossiyaga. Shu granitsadan o'tgan, shu yangi dalnisi bilan o'tgan, 1-2 o'tgan ekan. Qandaydir shu yil shu eski dalnisi chiqib qoldi, o'tkazmadi ularni. Qaytarib jardi. Agar bunday pasportlaringiz toza bo'lsa, bemalol o'tib kelasizlar yigitlar. Mana yigitlar kelyapti mana. Bugun uydan chiqqanimizga 3 sutka bo'ldi, 3 sutka bo'ldi rovna. 3 sutkada biz mana Rossiyaga kirib keldik. Bitta-bitta like, podpiskani bosib joringizlar yigitlar. Like'ni bosingizlar. Tanigan yigitlarga bitta-bitta like urib qo'yingizlar. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.